Ammofoslarni ham o'zlashtirish tezlashadi, stressdan yaxshi chiqadi. Bu birinchi ishloviga. Endi hozir hoji akamniki ikkinchi ishlov bo'lgani uchun birinchi ishloviga bu dorilardan ishlatgan. Endi ikkinchi ishloviga Aminoplant, aminokislotalari o'ta yuqori bo'lgan Aminoplant hozirgi kechagi qorlardan keyin stressdan chiqargani mana bu dorilarga Kurzatga yoki Muslimga qo'shib ishlatsangiz bo'laveradi. Aminoplant degan dorimiz. Keyingi dorimiz mana o'zimizni o'sha brendga chiqargan 007 MPK, минеральный preparat kompleks 007, Gollandiya texnologiyasi. Bu katta qoplarda keladi. Xo'p, dehqonlarimizga qulaylik qilish maqsadida suvga qarab tortib qo'yganmiz. Mana shu dorimiz 500 litrdan 1 tonnagacha. Mana bu kichkina ko'rinishdagisi bo'lsa 300 litrdan 500 litrgacha. Yosh ko'chatlarga, xo'p, 500 litrga, bunaqa o'tkalgi честной larga bo'lsa 300 litrga ishlatsa bo'laveradi. Shu dorilarimizni 007 Agrovet urug'chilik do'konidan topishlaring mumkin. Ismim Oybek. Nomerim 99 007 29 97. Hammani dehqonchiligiga Alloh baraka bersin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.